Hoshiyat ibn Abidinda Hanafi fiqhidagi bu ham mu'tamad kitob va Sharhul Lubob, Sharhul Lubob Mulla Ali Qorining kitobida ziyorat odoblari haqida keltirib aytyaptilarki, mayyitning ziyorati, ya'ni ziyorat qilguvchi mayyitning oyoq tomonidan keladi deyapti, bosh tomonidan emas. Chunki bosh tomonidan kelganda unga qarash charchatadi odamni deydi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mayyitning bosh tomonida turib Qur'on o'qiganlari, Yosinni o'qiganlari va rivoyat qilinadi va aytadilarki, kim qabristonga kirib Yosin surasini o'qisa, Alloh o'sha kuni ularga yengillashtiradi, unga, mayyitga. Va qabristonda qancha mu'min mu'mina bo'lsa, o'qigan odamga savob boradi dedilar. So'ngra aytdilarki, ولا يكره الجلوس للقراءه على القبر في المختار اختيار qilingan qavlga ko'ra qabriston qabrning tepasida Qur'on o'qish uchun o'tirish joizdir. Tik turib o'qish afzal, bilasizlar. Ammo o'tirib o'qish joiz nimaga? Sokinlik bilan o'qimoq uchun, viqor bilan o'qimoq uchun qabrning tepasiga o'tirish joiz deyapti.